Poshol naxuy. So'kma deyapman. O'zim bilaman, xo'jayinmisan? So'kma deyapman. Nima keladi qo'lingdan? So'kma Nima deyapman. keladi qo'lingdan? Menga u gapni Nima gapirma keladi deyapman. qo'llaringdan? Hech nima kelmaydi, ketdi. Nimaga Bo'ldi, pretenziya sen- qilib uchta erkak meni гостиница mga bostirib kirishyapsan? Mana. Sikay bor. Otib tashlayman. Qo'toq boshla, блядь. Nima uchun hozir mana shu dedingiz, gapirmayapsan? Dedimi, nima uchun gapirmayapsan? 500 ta odam o'tiribman, mehmon hurmat shumi deydi. Gapirsin. Men gapirgan gapimni tan olaman. Sen o'zingda emassan, ertaga Man o'tiraman. o'zimdaman, Joning Sardor. sog' bo'lsin. Sardor. Menga qara. Sardor. Gapimni eshitgin, xo'p, qara, menga Men qara. o'zimdaman, Sardor. Gapimni eshitgin. Meni ko'rding-a, men senga yomonligim tekkan yo'qmi? Meni hamma narsa esimda. Xo'p, Bor esingda. Naxuy, sur naxuy degan bo'lsamman, Xo'p. xohlagan ishingni qil, запись im chiqadi menga. Mana necha soat efir qilgan bo'lsam, 2 soat efir qilibman. Menga qara, Shuni gapimni ko'p eshit. nima ertaga mana shu Просто запись ni man просто- efirda gapirganman shu gapni. Просто menga qaragin, запись ing chiqqan, boshqa narsang chiqadimi? Sen gapimni eshitgin. Ukalarim haqida не то gapirma. Ne buni qara. Keltiravergin, qaysi biri bo'lsa men o'zim gurungini qilaman, oldingda boshqacha gurungini qilaman. Bular unday bola emas, men 100% уверен man, men kuchingda urib katta qilganman bu bachalarni. Qo'limda kuchingda tayag'ib katta bo'lgan bachalar, men onasi hassa suyanib qolgan paytim ham, 77 ga kirgan paytim ham bu bachalar soyamdan qo'rqadi. Meni oldimdagi qizga gapirmaydi hech qachon. Piarchi, блядь. Piarchi, блядь. Qo'tag'im, блядь. Hamma narsa, hamma ko'tini ochaman hozir, hammasini. Hammasini ko'tini ochaman. Ochaman. Ko'tini ochaman. O'li onangizga mana o'ldi efir. Efir o'ldi. Aziz qani Aziz? Aziz. Заряжай, я люблю кокс. Это пар Aka telefonni qo'yib qo'y, naushnikda o'tiribdi. Ha, bu yog'i endi biladi. Katta janjal. Marhamat kunet. Kimni o'lik, kim ulandi? Qo'toq bo'ldi muhabbat. Qo'toq bo'ldi muhabbat. Ты давай, Дина, собирай эй, шмотку собирай, уходи оттуда немедленно. Shuni aytdim bunga, bilet olda qayt dedim man bunga, bilet olda qayt dedim, давно. Уходи оттуда, денег есть у тебя? Bilet olgan, bilet olgan, bilet olgan Zeka aka. Puling bormi yoningda? Уходи оттуда, аэропорта лежи, там, иди там, аэропорт. Bilet olgan. Не минута там, уходи, я тебе говорю. Ey, Dina. Dina. Yig'lama. Яндекс вызывает, Яндекс. Уходи немедленно, я тебе говорю, эй. Потом спасибо скажешь, уходи. Dina, yig'lama, hech narsa bo'lmadi-yu. Qo'y, yig'lama. Manga Yig'lama, ey, menga qara, или security позови. Bo'lmadi-ku. Manga kirib tuhmat qilishyapti, tushunyapsanmi? Man unaqa gap gapirganim yo'q. Man gapirsam gapirdim deyman-ku. Хорошо, ket u yerdan, ket deyapman. Puling bormi? Ket. Puli bor. Bilet olgan. Zikaka bilet olgan. Иди security позови. Они тебе этот. Securityni chaqirgin, блядь. Bilet olgan, bilet olgan. Boya gaplashdim-ku, bilet olgan. Блядь, нахуй, блядь, ey, bu qishloqqa jalablar, блядь, bitta qizni u yoqda ushalasi. Qo'toq nazarlar, блядь. Uyat lekin jalab. Uyat просто. Uyat, uyat, uyat. Uyat lekin odamlar, uyat просто. Это не кино, это не кино, analar sikmoqchi bo'lgan ukalari. Gapirgan. U yoq, bu yoq туда-сюда qilib buni ani унизить qilishyapti-da. Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Zikaka bir vahima. Ha, bo'ldi, men bilaman bu yoqda nima bo'layotganini, biladi. Ular buni издеваться qilmoqchi bo'lganda, u yoq, bu yoq. Qornim o'zi och, o'tiraveramanmi dedi-ku boya, qornim och deb. Расход Sardordan bo'layotgan ekan, значит, tushundingmi? Ukasi наезд qilgan bunga, ketsin deb списом qilib turishibdi. Bormaganimga ham shukur, ey. Tavba qildim, ey, bormaganimga ham shukur. Borsang kalaka bo'larding, miyangga sikin. Yo'q, Zikaga men borib jinnimanmi? Bola chaqamni yonida o'tirgan yaxshi emasmi? Qo'taq ekandan mulajalab. Dina, jonim, yig'lama-ki, gaplashib o'tiramiz, bo'ldi. Yoki o'chir. Akkauntimga kimdir kirib o'chirib yuboryapti. Hammani kim ulansa o'chirib tashlayapti. Kim? Moderatoring, moderatoring, moderatoring. Moderlarni отключать qilgin. Moderlarni hammasini отключать qilgin. Yig'lama, yig'lama. Yig'lama, blok beradi, ey, yig'lama, blok beradi, yig'lama. Man yomon gap gapirmadim, sizlar o'tiruvdingizlar. Man hech narsa gap Man bor gapirganim edim, man bor edim. Ko'rdim, man hech narsa gapirmaganing, ko'rdim. E, yomon gap bo'lgani yo'q. Ey, qornim och bo'ldi. Pitsa keladimi, yo'qmi deding. Och, qornim ochdi dedi. Lekin yomon gap bo'lmadi. Faqat och o'tiribman, viski ichib, qornim och bo'lib ketdi dedi. Yomon gap gapirgani yo'q. Ikkala ukasi chiqqanda pitsa Mana. Moderatorlar uzib yotibdi buni. Uzib tashlabdi. Man xursand bo'lganimdan rahmat deb jo'natib yuborsam, ular ikkita ukasi chiqibdi-da, Sardorga aytibdi, Zina bizga ol нахуй bo'ldi dedi deb yomonlab chiqibdi. Mana uyimga uchta erkak bostirib kirib menga tuhmat qilyapti. Блядь. Ket u yerdan, ket. Ozgina dam olgin, eshikni ichidan qulflaginda uxlab, ertaga ketgin u yerda, qolmagin endi. Moderlaringni hammasini olib tashla. Po'zi, Dina, moderlaringni boshida hammasini olib tashla. Moder hamma olib tashla, ertaga berasan. Moderingni tozalab yuborgin hammasini. Hammasini olib tashla, ertaga berasan. Ha, o'shalar o'zi turibdi. Moder ham o'zini ani nimalar bo'lyapti-da. Modellar отключать qilgan hammasini, modellar yo'qot. Moderatorlarga 100%lik beribdi-da bu hammasiga. Buni контроль qilishyapti-da. Shantaj emas bu, haromi paromi demanglar, qiz bola endi biladi. Shundan shunga bordi biladi. Shantaj emas, nima shantaj bo'ladi biladi. Qo'tag'imga yozyapsanmi? Shantaj montaj qilmalaring, nima qilasizlar endi? Eshiga gap gapirmanglar. San nima qilgin ey, Dina? O'ta qolmagin endi, ket ertaga. Qo'tag'im kelmaydi qo'lidan. Manga biror nima bo'lsa, uni Baribir. hamma ko'rib turibdi. Manga biror nima Na, zek ekan. Mana Ana shu o'ta yomon haromi bor-ku. Sardor og'ziga berdi, ko'tiga sikdi deb gapirib o'tirdi-ku efirda. Hozir mana shu qulog'im bilan eshitdim deyapti Sardor. Unga bo'lmayapti. Aytmadim deyapti. Mana Unga qarg'a bo'lgani yo'q. gapirdi-ku. Unga bo'lmayapti. Ey, unga emas, bunga. O'shanga urishyapti. Hech qanaqa unga emas, ey. Qildi, kimlar bilan Zek aka shunga urishyapti mana aytyapti. O'chir uni, ayo o'chir, bilad. Videosi bor, xudo haqqi, man videosini tashlab beraman degan gapni. Ana. Mana Ana, videosi endi bor dedi. boshladi. Xudo haqqi dedi, videosi bor. Dinani og'ziga berganim, ko'tiga sikkanini man ko'rdim dedi. Sardoru, Sardor gapiryapti uni. Qarg'a gapirdi shunaqa deb, shuni aytyapti. Menda запись i bor, man senga tashlab beraman deyapti. Kim, tushunmadim, kim nima deyapti? E, хуйня emas. O'ta Короче, yomon sen bilan- gapirdi. Qara, Dina o'ta yomon gapirdi. Man Sardorni Dinani sikkanini og'ziga bergan, ko'tiga sikkanini ko'rdim, videosi bor menda deb tashlab beraman deb efirda gapirdi. Любой ga Unaqa deb, degani menda yo'q. videosi bor deb. Unaqa degani yo'q, отвечаю. Unaqa degani yo'q, Shunaqa отвечаю. deyapti. Unaqa degani yo'q, отвечаю. Man senga guvohman, man unaqa demadi. Nima siz ko'tarmaysiz? Dina, nimaga interneti yaxshi emasmi? VPNingni o'chirasanmi, VPNni yoqasanmi, nima bo'lyapti? Bir o'chirib yuboring. Moderlarni отключать qilgin. Moderlarni olib tashlada. Kim shunaqa deyapti? Mana Sardor bilan o'ta yomon gaplashyapti-yu. Birontasi erkak. E, bo'lmagan gap ey, блядь. Короче, блядь, sen u yoqda nima qilmagin. Emas, Bir minut sunnat, qara, bir minut gapimni, bitta gapimni aytaman og'ayni. Bitta gapimni qara. Kam bo'lmaysan bu hayotda. Bitta dasturxonga o'tirib, bitta joyda non tuz yegan odamingni yomonlama. Hech qachon. Onasini ko'tiga sikayman. Yamolgan bo'lsam, iloyim barku, mana bu ku non namakum iloyim ko'r qilish kusun. Mana bu non namakum ko'r qilish kusun. Lekin borku, sanga o'xshagan Sardor, sanga o'xshagan mana bu soat 1 marta nima bo'ldi? Подарка bo'ldi. Boshqa odamlardan man подарка olganim yo'q, прививация man olganim yo'q Sardor. Man прививация olganim yo'q Sardor. Man sani non namakingni yeyish qildim. San ham mana non namakimni yeyish qilgan. Mani Alibanat u yerga olib borish qildi. Hammasi чётко мир, hammasini yopish qilib keldik Sardor. Bu yerga san uni sikasanmi, uni og'ziga berish qilasanmi? Gap, so'z, boshqa gapi kor dovdasga kerak emas bu yerga Sardor. San o'zingni kayfingni qilish qil. Man o'zimni kayfimni qilish qilaman. Aziz o'zini kayfini qilish qiladi, Alibanat o'zini kayfini qilish qiladi. So'ra deding. Sardor deding, qulog'idan ushlab og'ziga beryapti, qulog'idan ushlab ko'tiga sikyapti. Kim- Unaqa degani yo'q. Unaqa degani yo'q. Nima qilasan yomon? Man aytish qildimki, u ahmoq dedim. Sardorni oldiga borish qildi dedim. Lekin dedim, u dedim.